Kelyaptilar qayerdan? Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'i Mishiq mahalladan keldik. Gapi yo'q. O'zingizga tayyor qilib oldingiz. Shoshlarni ham bitta videoga olib qo'ying aka, iltimos. Qaysi birlar do'stingizga? Hammasi, mana shu akalarim hammasi. Mishiq mahalladanmiz, xudo xolasa. Omad tilaymiz. Xudo xolasa yaxshi niyatda yutamiz deb keldik, yutib ketamiz inshaalloh. Gap yo'q. Aka, omad tilayman. O'zingizga tayyor qilib sovutib oldingiz, a? Xo'p, boshlaning aka. Bismillahirrohmanirrohim. Mana akamiz boshladilar, vaqtimiz endi yo'qdi, ketdi mana vaqt. Akaga omad tilayman. Bitta like bosib qo'yamiz. Tezlik ham katta ekan akada. Qo'y tuzatib. Akamiz 10 minutda to'xtatdilar. Shashidimi yo'qmi aka? Zo'r. Omad tilayman. Aka, nima deysizlar? Zo'r gap yo'q. Omad.